Assalomu alaykum. Homilador bo'lmayapman. Savol shunaqa. Assalomu alaykum. Homilador bo'lmayapman. Ko'pchilik kishilar aytishadi, bu psixologiya bilan bog'liq. Umuman homiladorlik haqida o'ylama deyishadi. Lekin buni iloji yo'q-ku. Albatta, inson maqsad qo'yadi. Homiladorlik birinchi miyada shakllanadi. Qanaqasiga? Ishonch paydo bo'ladi. Men tug'olaman, tug'ishga niyat qildim degan ishonch miyada paydo bo'ladi. Agar mana shu ishonch miyada bo'lmasa, ya'ni o'zini hali tayyor emas, organizmi slabiy, qoni kam, bola tug'sa katta qilishiga o'zida ishonch yo'q holatlar miyada bo'lsa, organizm homiladorlikni ko'tarishga o'zida ishonch paydo qilmaydi, deydi psixologiya fani. Umuman bu haqda o'ylama deyish to'g'ri, noto'g'ri. Noto'g'ri bu. Ya'ni maqsad qo'yish kerak. Men farzandli bo'lish haqida maqsad qo'ydim. Shunga qadam qo'yish kerak, ya'ni harakat qilish kerak. Qanaqa? Qoningiz normal holatga kelishi kerak. Kamqonlik bo'lmasligi kerak. Boshqa kasalliklar bo'lsa davolash kerak. Hatto tishgacha davolanish kerak. Tushunyapsizmi? Mana shundan keyin ham xavotir, vahima bo'lsa, umumiy tekshiruvlar o'tkaziladi. Va nima bepushtlik bormi yo'qmi erkak kishida, ayol kishida o'sha ayollik organlari yaxshi ishlayaptimi, bu hammasidan tekshiruvdan o'tding. Tekshiruvdan o'tayotganda qo'rqish kerak emas, maqsad qo'yish kerak farzand bo'lish uchun. Agar biron xatolik ishlayotgan joylar bo'lsa, unda doktorlar, shifokorlar, ginekologlar, endokrinologlar, nevropatologlar va albatta psixologlar siz bilan birga ishlab beradi va albatta farzandni Alloh beradi. Nimaga? Sabrga, ishonchga. Banda aytar ekan, ko'rsatgin ishonaman derkan. Alloh aytar ekan, ishon, men ko'rsataman derkan. Shuning uchun avvalo sabr, ishonchga qurilgan bo'lishi kerak. Hammasi yaxshi bo'ladi.